Siyosiy muxolifat. U nima? Uning maqsad va vazifalari nimadan iborat bo'lishi kerak? O'zbekiston mustaqil bo'lgandan beri muxolifat degan atama ko'pchilikka tanish bo'lib qolgan bo'lsa-da, ammo uning ma'nosini har kim o'zicha har xil tarzda tafakkur etadi. Shunga ko'ra, ba'zida nima ish bilan shug'ullanasiz degan savolga muxolifatchiman deya beriladigan javoblarni ham eshitamiz. Aksarida bu kishilar kimga yoki nimaga muxolif ekanliklarini asosli ravishda ifoda eta olishmaydi ham. Qisqa qilib hukumatga muxolifmiz deb qo'ya qolishadi. Muxolifat yoki muxolif bo'lmoqlik bu bir partiya yoki biror siyosiy guruhning, gohida esa yolg'iz shaxsning hukmdor partiyaga yoki g'oyaga muqobil turishi demakdir. Shuningdek, ba'zi partiya, guruh yoki harakatlarning ko'pchilik suyanadigan hukmdor partiya yoki g'oyaga muqobil bo'lgan g'oyani taklif qilishamdir. O'zbekistonda va o'zbeklar orasida muxolif siyosiy g'oyani ilgari surayotganlar bormi? Albatta bor deguvchilar oz bo'lmasa kerak. Garchi arzugulik siyosiy g'oyalar ishlab chiqilgan bo'lmasa-da. Bizning o'zbekona tushunchamizdagi muxolifat atamasi esa aslida odamlar ustidan hukmronlikni o'z qo'liga olishlikningina anglatadigan bo'lib qolgan. Biroq shu topda amaldagi siyosiy hukumat boshda turganlar ham shunday fikrdalar. Shunchaki hukmronlik qilish xolos. Muxolifat bu diniy bo'lishligi mumkin, yoki liberal, yoki kommunistik, balki yana qaysidir bir boshqa ko'rinishda. Ammo bugungi davrimizda urf bo'lgan muxolifat esa bu demokratik muxolifatdir. Kishilar ongini ohangrabo kabi o'ziga torta oladigan demokratik muxolifat. Xo'sh, demokratik muxolifat nima degani bo'lsa? Demokratik muxolifat bu odatda siyosiy termin bo'lib, qaysiki unda muxolifatdagi harakatlar yoki partiyalar jamiyatda demokratik boshqaruvni joriy etish yoki mavjud demokratik tizimni yanada kuchaytirib borishlikni ilgari surishadi. Odatda bunaqa muxolifat sistema ichidagi muxolifat bo'ladi, ammo bizniki esa radikalroq va sistemadan tashqarida. Tag'in kishini ajablantiradigani shunda ham ular ko'pchilikni tashkil eta olmayotgani. Sistemadan tashqaridagi muxolifat ortida esa xalq ommasining katta bir bo'lagi turishi kerak. Demokratiya so'zining o'zi grek tilidan olingan bo'lib, xalq boshqaruvi ma'nosini kasb etadi va bu siyosiy sistema hamdir. Bunda davlat siyosati va umuman siyosiy hukmronlikning o'zi xalqning ko'pchilik qismining xohish irodasi bilan amalga oshiriladi. Bundan kelib chiqadigan ma'no shuki, hokimiyat xalq uchun va aslo buning aksi, ya'ni xalq hokimiyat uchun emasligidir. Bizning avlod Gorbachev davri erkinliklarini xotirlasa kerak. O'zbeklar o'shanda demokratiya dastaval boshliqlar bilan pachaklash deb tushunishgandi. Keyinchalik esa demokratiya bu ozodlik, bu erkin saylovlar, bu senzurasiz matbuot deya qabul qilinadigan bo'ldi. Xo'sh, bu bilan demokrat bo'lib qoldikmi? Aslo yo'q. Islom Karimov o'z davrida ko'p takrorlaydigan bir so'zi bo'lardi. O'zbeklar demokratiyaga tayyor emas. Afsus, bu so'zning haq ekanligi yillar o'tib o'z isbotini topdi. Nafaqat oddiy odamlar, balki demokratman deya ko'ksiga urganlar ham unga tayyor emas ekan. Nega endi? Mantiq bunda juda jo'n va tushunarli. Xalq hokimiyati xalq uchun bo'ladi va xalq manfaatini ko'zlaydi. Bizning demokratiyamizda esa shaxsiy manfaatlar oldingi o'ringa chiqib oladi. Muxolifatchilikni kasb deb o'ylaydiganlar esa ko'proq biror kasbning firmasiga ishga yollanayotgan ishchiga o'xshashadi. Ha, albatta bu kimlar uchundir kasb bo'lib ham qoldi. Sir emaski, o'zini o'zbek demokratik muxolifati deya ataydiganlar aksarida g'arb dunyosi mamlakatlaridan oqib keladigan grant mablag'lari uchungina demokrat bo'lishgan. Yana bir jihat kishini ajablantirmay qolmasa kerak. O'sha mablag'lar qaysi irmoq tomon oqib boshlasa, o'sha irmoq atrofida muxolifatimiz liderlari chelak ko'tarib gir-gir aylana boshlashadi. Arab bahorimi? Demak, bizda ham o'zbek bahori bo'lishi kerak. G'arb olami qaysidir mamlakatda millatchilarni qo'llay boshladimi? Demak, biz ham o'z millatchilarimizni olqishlamoqlikni boshlashimiz lozim. Mana endi esa katta mablag'lar diktaturaga qarshi kurashga tashlanmoqda. Diktaturaning o'zi nima? Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, bir g'oya yoki bir shaxsning mutlaq hukmdorligi.
mana shuni diktatura deb ataydilar. Demak, bundan chiqdi bizning muxolifat ham diktaturaga qarshi chiqmoq lozim. Chunki mablag' shunaqa kurashga tashlanyapti. O'zbek muxolifati o'zining mana shunaqa nayranglari bilan O'zbekistondagi rasmiy hukumatga zarracha bo'lsin ta'sir eta olmasligi ayon. Hattoki bunaqa ta'sirni o'tkazish muxolifat liderlarining xayollariga ham kelgani yo'q. Faqat o'sha Sabil Qolgur grantdan o'z ulushlarini ajratib ololsalar bas. Shunda olam guliston bo'ladi. Shunga ko'ra arab bahori kezayotgan yillarda ko'proq islomiy qadriyatlarga ahamiyat bergan siyosiy muxolifatimiz bugungi kunda demokratiya haqida ko'proq so'zlay boshlashdi. Bugungi jarayonlarni kuzatarkansiz, bunda tek turmoqlik noto'g'ri bo'lardi. Lekin shu topda biroq sizning fikringiz bilan qiziqmaydi ham. Dunyo hozir shunaqa va o'sha ohangrabo demokratiyani izlab ovora bo'lmagan ham ma'quldir. Tom ma'nodagi xalq hokimiyati esa hozircha hech qayerda yo'q va kelajakda ham bo'lmasa kerak. Asl demokratiya esa kishilarning o'z huquqlari uchun muttasil kurashmoqlari bo'lsa kerak.